İçki işlər vazirinin içki işlər orqiləri mənəvi marifi xizməti fəaliyyətini təkamülləşdirir işarə tədbirləri torusdagi 400-cü sonli buyruğu tələblər əsasında Andijon viloyat içki işlər başqarması aparatı şəxsi tərkibi üçün nəbətdəgi mənəviyyət və marifat dərsi bolub ötdü. Dastlab Andijon Davlat Universiteti dosenti tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori Yusufxon Jahongirov tomonidan manfaatlar to'qnashuvi taraqqiyot kushandasi mavzusida ma'ruza qilinib, unda jamiyatga katta zarar keltiradigan illatlardan biri manfaatlar to'qnashuvi to'g'risida shaxsiy tarkibga atroflicha ma'lumotlar taqdim etildi. Xususan u bor joyda sohalar rivojlanish o'rniga orqaga ketishi, millat potensiali zavolga uchrashi xususida ham hayotiy misollar yordamida tushunchalar berildi. Shuningdek, shu yilning 9-avgust kuni vazirlik rahbariyati huzurida qonunchilik va xizmat nizomini mustahkamlash yo'nalishida amalga oshirilgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokamasiga bag'ishlab o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ko'tarilgan har bir masala boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan shaxsiy tarkibga yetkazildi. Kelgusida ushbu yo'nalishda yo'l qo'yilgan kamchiliklardan har bir rahbar va xodimlar xulosa chiqargan holda xizmat tashkil etishlari kerakligi bo'yicha aniq vazifa va chora-tadbirlar belgilandi. Ma'rifat soati davomida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati mas'ul xodimi podpolkovnik Avvalbek Mamadaliyev falsafa fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun yozgan dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qilganligi bilan tabriklanib, xodimning kelgusi faoliyatiga omad tilandi. Bundan tashqari ichki ishlar vaziri hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyruqlari bilan yangi lavozimga tayinlangan bir guruh xodimlar shaxsiy tarkib e'tiboriga tanishtirildilar. Ma'rifat soati so'ngidan yana bir guruh xodimlarga navbatdagi maxsus unvonlar tantanali ravishda topshirilib, xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi.